Assalomu alaykum, Nurumid Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. O'tayapti umr sekin, diydorlashib turaylik. Achchiqqina choydan ichib qizg'in suhbat quraylik. Qarilikka egmay bo'yin davri-davron suraylik. Yoshligimiz birga o'tgan do'sti qadrdonlarim. Uzoqlashib ketmaylik, uzilmasin rishtalar. So'raylik hol do'stimiz bugun ne tashvishdalar. Oqibatli bo'laylik, qotmasin tosh mujdalar. Yoshligimiz birga o'tgan do'sti qadrdonlarim. Unutmaylik hech qachon go'zal ul zamonlarni, eslab turaylik birga o'tgan onlarni, yelkadoshimiz bo'lgan har aziz insonlarni, yoshligimiz birga o'tgan do'sti qadrdonlarim. O'tiraylik davralarda tashlab jo'ra qur yana, ko'ngil qulfini ochaylik chaqchaqlashib bir yana, yog'ilsin yuzimizdan yoshlikdagi nur yana, yoshligimiz birga o'tgan do'sti qadrdonlarim. Birga o'tgan qaynagan damlarimiz bizlarni yodga olaylik, keling bosib o'tgan izlarni, qo'msagaydir har kuni Nur Muhammad sizlarni, yoshligimiz birga o'tgan do'stu qadrdonlarim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.